Dangasa qizlarim, sezon keldi. Gilom yuvamiz. Boshlandi. Yosina qani? Uf, nimaga faqat biz qilaveramiz? Chaqir. Yosina! Ha? Gilom yuyapsizlarmi? Yo'q, beton quyapmiz. Ayo, charchab ketdim. Yuvib bo'ldik. Nima qilyapsan? Dinur qani? Dinurni kiyimi ho'l bo'lib kirib ketdi. Dinur! Uf, o'zi bittasini zo'rg'a yuvdi. Kiyimim ho'l bo'lib ketdi. Yana yuvarkanmiz-da. Yo'q, jonimga charchadim deydi. Bunisini kim yuvadi? Changib ketdi. Ishqa, ishqa, yaxshilab ishqa. Oyoq kiyimli gilomda yurishda bilasan. Gilom yuvishni ham o'rgan. Mening shodligimsan, bolaligimsan, mening g'ussam o'zing, mening armonim. Seni osmonimga olib ketaman. Yerda bizga kuni yo'q, kuni yo'qdir do'stim. Bo'ldi, hamma ishga qaytsin. Biz yoshligimizda shunaqa gilom yuvardik. Sal bir gilom yuvishga ham bilmayman, o'zing bilib. Nimaga o'zi chinida yuvyapmiz? E, bilmayman, chinida toza bo'lsa kerak-da, yuvur. Salla ikkita gilomni yuvib bo'lguncha havo aqa-baqa bo'lib, quyosh ham kirib ketdi. Uf, aya, bo'ldi, charchadim. Charchashga balomi? Endi Parkka boramiz. qana parkka borsin, kompot bekitamiz.